Mana Captiva so'ragan obunachilarimizga 2008-yilda ishlab chiqarilgan Captiva avtomashinasi. 40-50 millionni bersa boshidan qolganini variantga ham gaplashsa bo'ladi. Nomer mana yana Captiva so'ragan obunachilarimizga 2011-yilda ishlab chiqarilgan Captiva avtomashinasi. Mana Malibu so'ragan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan Malibu 1 avtomashinasi. Mana Epica so'ragan obunachilarimiz uchun tonirovkaga ham ruxsati bormi? Tonirovkaga ham ruxsati bor ekan. Orqa oynalar ham pul tonirovka qilingan. 30. Aha. 40-50 millionni bersa, qolganini variantga ham gaplashsa bo'ladi. Nomeringizni bering. Mana yana Epica so'ragan obunachilarimizga 2007-yilda ishlab chiqarilgan Epica avtomashinasi. Mana Captiva so'ragan obunachilarimizga 2008-yilda ishlab chiqarilgan Captiva avtomashinasi. Oldin ham bir ochib ko'rsak bo'ladimi? Switch qo'ymadingmi? Mana motorlari hammasi ko'rinishlar. Mayda 2lik motormi? Yo'q, akkumulyator. Mayda 2lik motor ekan mana. Akkumulyatorlar yangi qo'yilgan. Yon tarafdan ko'rinishi. Balonlar o'rtacha sezilar ekan. Ichki salonlarni ko'raylik. Ichki salon eshik avshifkalari mana. Captiva yog'lari bilan polik yo'q, chixol bor. Avtomat korobka varianti. Probeyi qancha bo'lgan? Ko'rmasak bo'ladimi? 252 000 km masofani bosib o'tgan avtomashina. Benzinda turibdimi? Benzinga yurgan avtomashina. Shunka yo'qmi? Yo'q, shunkasi yo'q. Mana orqa taraf ko'rinishlari. Eshik ochishlari mana orqa tomonlari hammasi. Probeyi qancha? Orqasini ham bir, orqasini ham bir anaqa. Mana orqasi. Orqada sidanlar yotqizib qo'yishdi. Benzinga yurgan avtomashina. Narx qancha bo'lyapti aka? 115 million. 115 million narx bo'lsa, variantiga ham bormi aka? Bor varianti. Varianti boshdan qanchasini bersin? 40-50lar bo'lsa 40-50 millionni bersa, boshidan qolganini variantga ham gaplashsa bo'ladi. Nomeringizni bering. Barter ham bor. Barter qanaqa mashinalarga? Barter qanday mashina? Qanday mashina bo'lsa ham barterga ham kelishsa ham bo'ladi. Nomeringizni bering. 99 kodi bilan 563 56. Mana yana Captiva so'ragan obunachilarimizga 2011-yilda ishlab chiqarilgan Captiva avtomashinasi. Ikkinchi pasda? Ikkinchi pasda Captiva. Mana ki motorlar. Bu necha motor bo'ladi bularda? 3-2 bo'ladi. 3-2 motor mana. Hammasi radna holda turibdi. Mana. 656 nomerda. Yon tarafdan ko'rinishi. Balon stansiyalari o'rtacha senda turibdi. Salonni ko'ramiz. Salon eshik avshifkalari. Xo'p, polig ham bor, chixollari ham bor, avtomat korobka. Probeyi qancha dedingiz? 85 000 km masofani bosib o'tgan. Xo'p, salonda boshqa yana lyuklar ham bor avtomashinada. Mijikarlar ham bormi? Yo'q, o'zini pulti bo'ladi. O'zini pulti. O'zini pulti. Xo'p. Mana ke, orqa eshik avshifkalari, orqada ham sidanlar hammasi, polik shkaf hammasi. Kraskasi ham suv tozami? Kraskasi ham suv tozami. Shumkasi yo'q ekan-ku. Shumkasi yo'q, yon tarafdan ko'rinishi. Orqasini ochib ko'rsak. Mana orqa sidanlar ham turg'izib qo'yilibdi. Bu nimada yuribdi aka? Benzin. Benzindami? Benzinda yurgan avtomashina. Yozib qo'yilmagan. Kraskasi toza. Narxi qancha dedingiz? 150. 150 million narx qo'ysa, varianti bormi yo'qmi? Variantga yo'q, narxga faqat. Aha, faqat narxga bo'lsa kelishsa bo'ladi. Nomeringizni bering. 91lik. 91 kodi bilan. 793 35 Mana yana Epica so'ragan obunachilarimizga 2007-yilda ishlab chiqarilgan Epica avtomashinasi. Bunga mana balonlar, yangi balonlar taqilgan. Hop, ichki salonlarni ko'rsatsak. Ichki salon eshigi avshifkalari, polik chiqib hammasi bor. Hop, Malibu bar ekan bu.
avtomatik korobka. Tepasida nima bor? Yo'q, video registrator yo'q. Bu yerda mikrofonlargacha bor. Audio sistema pioner magnitofon. Probeg qancha bo'lgan aka? 190 000 km masofani bosib o'tgan. Tepaga lyuklar bor. Mana orqa eshik shukalari, poli chiqol hammasi bor orqada ham mana. Shunka bormi? Shunka yo'q. Orqasini biroz ochasizmi? Orqada metan ustanovka qilingan balonlari mana. Bunda ochiq aka. Hop. Kraskasi qanday buni aka? Bitta kirilada petnasi bor aka qolgan joy toza avtomashina. Narx qancha bo'ladi? 75 000 narx qo'ysa. Varianti bormi buni ham? Yo'q, varianti yo'q, faqat naqdga kelsa bo'ladi avtomashina. Nomeringizni bering aka. Telefon nomeringiz 91 kodi bilan. 228 77 01. Mana Malibu so'ragan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan Malibu 1 avtomashinasi mana. Motorlarni ko'rsatib o'tsak, mana motor holatlari hammasi o'zidan radiy motorlari turibdi. Balon tasinasini ko'rsatib o'tsak, balonlari ham yangi balonlar taqilgan ekan. Prosta chang o'tiribdi, yo'lmagan. Salonni ko'rib o'tsak, mana ichki salon eshigi ashuqalari, poligan bor, chiqolan bor avtomashinani. O'zini barlari, probeg 112 000 km masofani bosib o'tgan. Salonda boshqa o'zgartirish yo'q, tepada lyuklarimiz bor. Mexanitskiy korobka. Shumka bormi? Shumka yo'q. Mana orqa eshik ashuqalari, orqada ham poligan bor, chiqolan bor avtomashinada mana. Yana qo'shimcha o'zgartirish. Hop, orqasini ochib oldik. Orqasida nima bor avtomashinada? Metallari bor ekan mana. Hop. Zapas balonlari ham joyiga turibdi. Narx qancha bo'lyapti bunaga? 130 000 narx qo'shyapti. Variantiga gaplashsa bo'ladimi yo'qmi? Yo'q, variantiga yo'q. Faqat narxiga gaplashsa bo'ladi. Savdosi bo'ldimi? Bermaganingiz qancha bo'lib qolgan ekan? 22. 122 ga bermadingiz-a? 122 millionga berishmagan avtomashina, 122 dan tepasi bilan gaplashsa bo'ladi. Nomeringizni bering aka. Nomer 99 kodi bilan 770 33 00 mi? 33 00. Mana Epica so'ragan obunachilarimiz uchun 2018-yil. 2018 dedingizmi aka? 2008-yilda ishlab chiqarilgan Epica avtomashinasi mana. Balonlar yangi balonmi? Yangi balon taqilgan ekan. Salondan ko'raylik. Mana bu akamizga. Eshik ashuqalari, polik chiqolimiz bor avtomashinada barham o'rnatilgan mana. Audio sistemasi. Probeg qancha dedingiz? 192 000 km masofani bosib o'tgan. Salonda aytarli boshqa o'zgartirish yo'q. Orqasini tonirovkaga ham ruxsati bormi? Bor. Tonirovkaga ham ruxsati bor ekan. Orqa oynalar ham bo'lin tonirovka qilingan. Hop, orqada ham polik chiqolimiz, hamma narsasi bor. Bormi? Shumkasi ham bormi? Yo'q, shumka yo'q ekan. Polni ko'rinishi mana epika. Orqasini orqasini ochasizmi? Yo, yo, ochildi. Bo'ldi, ochildi endi. Xo'p, orqasi zapas balonlar. Mana bu zapas kam. Zapas balonlar o'rnatilgan, mana turibdi zapas balonlar. Bu benzindami? Benzin, ana Captiva'ni ham. Aha, benzinda yurgan avtomashina. Kraskasi qanday buni? Kraskasi qanday? Petnolari bor-a? Aha, narx qancha bo'ladi? 80 000. 80 000 narxi. Varianti bormi? Boshdan qanchasini bersa? Gaplashadi telefon.
Endi bar bo'ladi yo'q. 50, 30. Aha. 40-50. 40-50 millionni bersa, qolgani variant ham gaplashsa bo'ladi. Nomeringizni bering. Nomeringiz nechta? 99. 99 qoldi bilan. 404. 404. 59 99. 59 99.